Tarvuz haqida 8 ta kutilmagan qiziqarli fakt. Tarvuz sportchilar uchun foydali. Agarda sog'lig'ingiz uchun jismoniy mashqlar bilan faol shug'ullanishga qaror qilgan bo'lsangiz, unda sizga tarvuzning ajoyib xususiyatlarini bilish foydadan xoli emas. Bu poliz mahsuloti mushaklar og'rig'ini oldini olishga yordam beradigan L-sitrulin aminokislotasidan iborat. Kuchli mashg'ulotdan so'ng mushaklarda achishish paydo bo'lmasligi uchun mashqdan oldin yangi tarvuzning 3 dan 1 qismini sharbat qilib iching. Bu og'riq va tashnalikni pasaytirishga yordam beradi. Tarvuz po'sti va urug'larini yeyish mumkin. Qanchalik bema'ni tuyulmasin, biz tarvuz po'stini tashlamaslikni tavsiya qilamiz. Birinchidan, ular mazali. Ularni mayda bo'laklarga kesib, limon, bodring va maydalangan tuz bilan birga blenderga joylashtiring. Xohishga qarab unga shakar va ko'katlar qo'shishingiz mumkin. Natijada sizning stakaningizda nafaqat tetiklantiruvchi ichimlik, balki C, B1, B2 vitaminlari, karotin, foliy kislotasi kokteyli ham bo'ladi. Ichimlikka urug'larni qo'shishni maslahat bermaymiz. Tarvuz bu deyarli suv. Bilamizki, tarvuz asosan suvdan iborat. Unda suyuqlik miqdori 91% ni tashkil qiladi. Tarvuz shirinlik kaloriyasi eng kam poliz mahsuloti hisoblanadi. 100 gram tarvuz tarkibida jami 38 kaloriya mavjud. Tarvuz ko'zlar va miya uchun foydali. Olimlar tarvuzda A va B6 vitaminining yuqori miqdorini topib, 1 yoki 2 bo'lak tarvuz ko'z va aqliy qobiliyatni yaxshilaydi degan xulosaga kelgan. A vitamini ko'zni turli infeksiyalardan himoya qilib, hushyorlikni yaxshilaydi. B6 vitamini esa xotirani mustahkamlab, fikrlash tezligini oshiradi. Tarvuz ultrabinafsha nurlardan himoya qiladi. Tananing ultrabinafsha nurlariga chidamliligini oshirishda tarvuz juda foydali. Uning tarkibida quyosh nurlarining zararli kuchiga qarshi tura oladigan kuchli likopid antioksidantlari mavjud. Tarvuz hazm qilish jarayonini yaxshilaydi, yurak-qon tomir tizimiga foydali ta'sir ko'rsatib, buyrak va jigarni tozalaydi. Shuningdek, organizmda xolesterinni yo'qotishda yordam beradi. Agarda tarvuzni taomnomangizdan chiqarib tashlash uchun yetarli sabab bo'lmasa, unda siz kuniga 2-3 kilogramm tarvuz iste'mol qilishingiz mumkin.